Qodirov, tabriklayman. Nima bo'ldi? O'g'il. O'g'il. Yes. O'g'limni marketolog qilaman. Nima bo'ldi? Tushib ketdimi? Ha, tushib ketib qoldi. Hech narsa qilmang. Savdo juda ham past. Hamma umid o'sha marketologda. Manimcha uddalaydi. Ko'ryapsiz, odam yo'q, bankrotdamiz. Nimadir qilib bermasangiz bo'lmaydi. Ey, bu yerda isrofgarchilik to'lib yotibdi. Men hammasini iz iziga tushirib, savdoyingizni oshirib beraman. Aniqmi? Ana, menga ishoning. Qara boringlar, kim bor? Aka, tinchlikmi? Nima bu? Uzr, Aralashmang. O'zi ikki siq shashlik aytgan, mana ikki siq shashlik berdik. Men marketologman, men ishimga aralashmang. Boring. Siz bo'lsa o'zi ishlang. Aka, gapingizga javob bera olasizmi? Ha, mujikmisiz mana? Ikki siq shashlik degansiz, to'g'rimi? E men shu so'ragandim. Kim qo'ydi? Uzr, uzr, aka, Qo'ying, qo'ying, yeydi. Siz nima qilyapman hammasi? Marketologni ishiga aralashmang, bo'ldi. Qarang, salatchilar, bodring, pomidor to'g'ragani vaqt ketadimi? Va o'sha vaqt tejab qolyapman. Qarabsizki, bir kunda 15 soat ishlasa, 14 soat vaqt tejalyapti. A, bir soat ishi. Qolgan 1 soatida obed qilishadi. Bo'ladigan narsam o'zi. Zo'r, menga ishoning. Siz ham yeyvering, tishlab tishlab o'zingizdan kimnidir yasamasdan. Marketing o'ylab topganman, endi kelgan har bitta mijja sovg'a bilan qaytadi. Xo'sh, sizda nima ekan? Lalaku. Yo, lalaku chiqmas, siz ha, tillo soat yutib oldingiz mana, tillo soat. Xo'sh, sizda nima ekan? Qarang. Lalaku? Yo, sizga ham lalaku chiqmas. Siz televizor yutib oldingiz. Televizor beringlar. Endi lalaku bor, nimaga lalaku bermayapsiz? Yo, bu lalakuni o'zim olib ketaman, niyat qilib qo'ydim deb. Yaxshi-da bu zamonaviy texnologiyalar asosida ishlab chiqariladi. Yumshoq bolaga botmaydi. Shuni men olib ketay. Bu ham marketingmi? Yo, uyda tagli tugab qolibdi. Kerak, sekin sekin. Ko'ramiz, ha? Yaxshi. Joy bu to'lda. Bu tomonda ham joylar, bu tomonda ham o'tsalar ham bo'ladi. Ha, o'ting. Muncha odam qayerdan topdi ne? Qanaqa berishding bu natijaga? Endi marketing o'zini sirlari bor, aytmayman. Ayt, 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 aytchi. Qarang, sizlarda bir porsiya osh 40 ming so'm Da, ekan. da, Hisoblab da. chiqdim, juda ham qimmat. O'shani 3700 so'm qilib qo'ydim, bo'ldi. Sen jinnimisan sen? Sen meni bankrot qilasan. Sen menga foyda olib kelaman degansan. Yo, adashtirmang, men sizga savdoda ko'tarib beraman deganman. Eslang. Hammasini iz iziga tushirib, savdoyingizni oshirib beraman deyapman. Eshityapsiz? Savdo, boshqa boy qilib yuboraman demayapman. Rost savdoda oshiraman deyapman. Ana ko'rdingizmi?